Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Mana bugun mana Pink Lady olmalarimiz ko'chatlar tayyor bo'ldi. Shuning uchun mana shu xonadonimda ham ko'rsatganman, lekin mana katta bog'larda ham ko'rsatdik. Chunki bor narsa bu yerda hali bir o'zimizda O'zbekistonimizda mana shu O'zbekistonimizni vatanimizni bog'larida mana shunday olmalar bo'lib turibdi. Maqtansak arziydi. Mana qarang. Buni til ojiz maqtagani. Olmalar ajoyib hosildorligi qarang. Hali ko'pchilik so'raydi hosildorligi qanday bo'lgan. Mana hozir bugun 27-chi nimada turibmiz. Noyabrda turibmiz. Endi hosildi qarang mana. Hosildorlik juda chiroyli. Keyin bu hali bir yil qilib, bir yil qilmaydi, bas har yil qilaveradi. Mana qarang. Buni o'sha stakan shaklida kesilsa ham bo'ladi, archa shaklida kessa ham bo'laveradi. Razmeri har bir joyda nimasiga bog'liq. Mana endi o'rtalar ehtiyot bo'linglar, o'sha yoshi katta bo'lganda kesishga. Mana uchini ko'rsatib qo'yaylik. Yoshi katta bo'lganda kesgan mana. O'sha haligi vada Emily Sony kraska surkash kerak, shunda zo'r bo'ladi. Allohning qudratida bu ham bitta. Razmeri o'sha nimasiga qarab katta bo'laveradi. Bunaqa mayda kamroq bo'ladi maydasi. O'zi katta hosil qilishni yaxshi ko'radi. Sorti shunaqa. Mana eng kichkina tupi ham mana yotib olib qilgan. Bir ajoyib. Ketishda juda ham ehtiyot bo'linadi. O'sha olmani hadib kesmaysiz, tek qo'yib berasiz. Buni o'tgan yili shashilib yaxshigina kesgan ekan. Kesmaganda mana ular o'sha meva qilardi. Chunki o'zimizda ham olmalar har yili kesamiz, o'sha oxiri tek ketishda juda ham katta ish bor. Mana. Qarang. Bir qizilligi ko'zni yayratadi. Yana bir bora assalomu alaykum hurmatli bog'bonlar. Dunyoni qayta burchagida bo'lsa bizni ko'rib turgan bobon do'stlarimizga mana yangiliklarimiz haqiqatdan faxrlanish arziydi. Shu bizni O'zbekistonimizda, buyuk O'zbekistonimizda yerlari ham haqiqatda buyuk. Maqtansak arziydi chunki nima eksak bo'ladi. Mana uzumzor olmazorlarimiz, uzumzor devori debman. Olmazorlar mana ostiga beda ekilgan do'stimizni bog'lari bedani o'rib olgan va o'sha beda vilajni saqlab beradi. Ekkan. Endi razmerda bu yerda 3ga 5 mi 3ga 4, 3ga 4, 3ga 5 qilib ekibdi. Albatta bu razmeri standart qilinmagan. Razmeri o'zingizga bog'liq. Buni yibitdi yer zaklik, o'ta suv ko'p suv kerak emas zaklik yerlarga. Shuning uchun kattaroq olingan. Endi o'sha ba'zi bir joylarda kam suv joylar bor. Dashlik zonalari mana meni xonadonimda bo'lsa 1 metrga 1.20 ga ekanman. 1ga 3, 1ga 2.5 qilib eksa ham bo'laveradi. Demoqchimanki, buni razmeri juda ham ko'pchilik qiziqadi. Razmeri to'g'ri, balkim har bir insonda o'zining tajribasi bordir. Bizni shu o'zimizni bog'imda, hovlimizda o'sha nihollarni ekib tajribamizdan har bir yerda zakir bo'lsa sal kengroq, 3ga 3 va 3ga 2 qilsa bo'laveradi. Yoki bo'lmasam undan 3ga 4, 3ga 5 katta bo'lsa kerak menimcha, o'sha 3ga 4 juda normalli. 3ga 5 ham endi juda o'ta zakli joylar bo'lsa bo'laveradi. Bu olmamni tushunish yaxshiki. Polkarligi M106 tagligi o'sha tomiri. Shu ayniqsa eng mana zaklik joylarga mo'ljallangan. Zaklik joyda o'sha chidaveradi har qancha zakki ham.
Lekin bizda dashli joyga ham yaxshi effekt berdi. Shuning uchun mana ko'chatlari bor, nomerlarni qo'yamiz xudo xolasa. Albatta, har bir kunimiz g'animat. Hozir ekilgan nahollar 1 yil foyda qiladi. Buni nahollarni hozir ko'rsataman, o'sha gul bilan turibdi, bahorda gullab beradi. Shunaqa bir mazza qiladi. Shuning uchun barcha bizni o'sha ko'rib turgan do'stlarimizga omad tilaymiz. Musofirda yurgan do'stlarimiz, dunyoning qayerda bo'lsa ham yaxshi yuringlar. O'sha dastavkalar olmoq boshlandi harakat, o'sha zakatlarni olib, hali yomg'ir ko'p yog'ganligi uchun ko'chirmagan edik. O'sha zakatlarga qarab ovoramiz. Hozir ko'pgina ovorib qo'ysangiz, tomir aynib qolishi mumkin. Shuning uchun o'sha zakatlarga qarab bemalol harakatdamiz. Eng asosiysi avvalo tinchlik, omonligini, yurtimiz, osmonimiz musaffo bo'lsin. Chegaralarimiz mustahkam bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, shu O'zbekistonimizga ko'z tegmasin. Mazza qilib yeb ichib o'ynab kulib vatanimizga, o'zimizga ham xizmat qilsak, shu o'zimizga, oilamizga xizmat qilsak, vatanga xizmat qilgan bo'ladi. Chunki har bir insonda O'zbekistonimizda oilasi tinch bo'lsa, yurtimiz tinch bo'ladi. Shuning uchun omad tilaymiz bog'bonlarimizga. Mana ko'chatlarimiz yana hozir nahollarni ko'rsataman. Xudo xolasa omon bo'ylar. Yangiliklar juda ham ko'p. O'sha olmani cho'rni almaz degani chiqdi, uni ham ko'rsatamiz alohida, ular ham bor. Yangiliklar juda ham ko'p. Tinchlik omonlik bo'lsa, hozir mana dekabr kelyapti, yanvar, fevral, mart, aprel. 5 oy vaqtimiz bor, xudo xolasa hammasiga ulgaymiz. Sog'lik bo'lsa bo'ldi, sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Maladesni qo'yib, mana buni qarang. Chiroyliligini. Mana dumi yo'qligi uchun hali to'kilolmaydi, mana dumi pashti ozgina xolos. Hosildorligi juda chiroyli. Mana buni qarang. Shu nima bo'lsa ham ozmi ko'pmi shu vatandoshlarimizga shu chiroyli joylarni ko'rsatib, ozmi ko'pmi insonlar undan naf olsa, shunga qiziqish olsa biz xursand bo'lamiz mana. O'sha guldi, hamma guldi ushagan mana. Changlatishi juda kuchli. Yusuf bo'y, ko'ryapsizmi? Onaga salom. Abdurahmon, yaxshimisiz? Charchamang mana. Sano bor, Firuza, Minavar xola, Maftura xolamiz. Mana Qo'qonlik hojonamizga Afg'on bog' mahallasiga yuborib yuborganmiz, ekib qo'ygan. Baholasa. Mana chiroyli qilib uzilyapti. Qalay uzyapsizlar charchamasdan. Voy maladev mana. Buni uzganini olaylik, buni qarang. Mana shu uzganda mazza qilasiz. Olmani mana meva, har qanday mevani ustsiz mazza qilasiz. Mana qarang. Mazasi qalay, yeb ko'rsatmadingiz-ku, hey bolachi. Bittani uzib yeb ko'rsating. Mana. Kichkina qip-qizilini uzing.
Ana. Bal to'xtang. Uzishdiyam qaramayga menga kelinda. Bunday uzsekin uzasiz. Ko'rgan odamlar sizni ko'rib mazza qilishadi mana. Uzing. Mana shunday qiling. Endi arting. Yo, uni bo'lmadi. Boshqasini ana. Endi arting chiroyli qilib. Ha, mana. Optoga qarab oling mana. O qizil joyini tishlang mana menga qarab. Ana ovozi chiqsin. Ana. Nuraliga o'xshab ketadi kasnevaramga. Mazzami? Zo'r. Zo'rmi? Ana. Ana. Hurmatli bobom o'rtoqlar, bir narsani aytib qo'yaman, balkim har kimda o'z tajribasi bor. Mana o'sha ko'rib chiqdimda, ko'p o'sha o'tgan yili shakl bermay o'tgan yili shakl bergan ekan, katta joylarni kesib tashlagan ekan arilar. Ashna juda nozik ish, shuni kesgandan keyin o'sha o'zini maslahati bor yoki bo'lmasam juda bo'lmaganda. Ba'da emlesa uni kratka tekizib qo'yish kerak. Juda bo'lmasa o'sha adikalon endi katta joyga eflab bo'lmaydi. Eng oson usuli men uyimdagi archa sifatdi. Archa ketishda bilasizlarmi mana uch tursin, archa yonini shunday qilib archaga o'xshatib olib qo'yinglar. O'sha ma'qul keldi. Mana o'sha buni o'sha stakan qilib shakl bergan, albatta o'sha stakan qilib shakl berishdi. O'sha 1 yil 2 yil 3 kichkinaligida tana shundan o'tgandan keyin bo'lmadi. Mana o'sha yelim chiqarib yubordi. Juda ham zo'r. Bog' zo'r, lekin o'sha kesgan joylari mana yelim chiqarib yuborgan. Shunga ehtiyot bo'linglar. Mana hozir ko'rsataman. Kratka surkapti, effekt bermabdi. Qandaydir o'sha ta'sir bo'pti kesganini. O'sha buni o'sha 5 yil 4 yilgacha kesib turib, keyin tek qo'yib berasiz ekan. Hosilda olaverasiz. Mana o'sha archa mana shunday qilib, tepasi turarsin, o'rtasi shunday qilib kesib chiqasizlar xolos. O'rtaga uncha tayish kerak yo'q ekan. Mana. Mana o'sha katta bo'lganda kesganda mana. Mana. Qarang, ash kasallik mana. Mana yaxshi ketmagan. Qopli agar yaxshi ketilsa vaqtida ular qoplab ketadi o'zini o'zi. O'sha katta bo'lganda kesishdi. Ko'p ham foydasi yo'q ekan. O'sha buni ham o'sha stakan shaklda qilgan ekan, lekin o'sha archa yaxshi ekan. Mana bu ham bitta hammani o'z tajribasi bor, lekin shu tajriba o'sha archaga o'xshab kesgani yaxshi ekan. Omon bo'linglar. Endi mana ko'chatlarimiz. Endi ko'chatlarimiz M106. Yerlar loy, hali ko'chirilmadi. Endi harakatda bir chekka joylardan ko'chirilyapti-yu. Lekin mana o'sha M6 sortiga sort javob beradi mana. Ha, mana ha, bitta bu o'zidan chiqqan ekan. Yo'q o'yis ekan, qolganlari ularma hammasi. Tanalari yaxshi. Mana nahollari normalli mana. Lekin buni nima? Bosh barmoqdan to'r keladi, bosh barmoq. Eng kichkinasi mana. Lekin bu ham yetib oladi, asosan mana. Tanasi toza. Mana shu gul bir yildan keyin meva qiladi mana. Mana u ham gul mana. Meva qiladi. Bir shunaqa ajoyib. Mana tanasi ham toza. Chip-chisti. Bu shunisi chiroyliki, tezda meva qiladi, odamni xursand qiladi. Mo'sh. Tak mana, ichida gul. Mana mana shular gul. Mana ikki yil bahorda gullab beradi. Bu shu shurusini ajralib turadi, bir ajoyib. Zo'r hosildan narsa, mana tanalari chiroyli, bo'ylari ham yaxshi, lekin bular qirqib tashaladi mana. 1 metr ya 80 dan keyin olib tashlanadi.
Keyin yoniga mana bunday bo'lib ketaveradi. Mana yoniga ketgani yaxshi boshida. Yoki bo'lmasa mana o'rtani qo'yib berib turib, yonini 30 santimetrdan olinaveradi. Mana bularda ham mana o'rtani qo'yib berib turib, mana ular 30-30 olinadi, 30 qolsa bo'ldi mana 30. Mana bu yoniga ketaveradi. Shu yoshligidan tarbiya qilsa mana e'tibor bersalar mana. Bundan 30 qo'ysak bo'ldi. Buni ham 30. Tepa o'rta ketaveradi mana. O'rtadan yana chiqardi, keyin o eng tepaga borganda bir 3 metr 4 metrdan keyin tepasini ozgina olib qo'ysak bo'ladi. Na deb olmaga tiq tekisiz, yosharib ketaveradi.